biznes valyutafurushlik bilan bog'liq xabar bilan davom ettirmoqchimiz. Raqamlar kichik emas, salkam 38 ming dollar. O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining Surxondaryo viloyati boshqarmasi hamda Davlat xavfsizlik xizmati viloyat boshqarmasi xodimlar bilan hamkorlikda Denov tumanida tezkor tadbir o'tkazildi. Tadbir davomida ushbu tumanda yashovchi fuqaro har bir AQSh dollarini 10560 so'mdan hisoblab 37850 AQSh dollarini 399 million 696 ming so'mga sotayotgan vaqtida ashyoviy dalil bilan ushlandi. Tezkor tadbirda aniq 1985-yilda tug'ilgan fuqaro valyutaning noqonuniy oldi-sotisi bilan shug'ullanganligi uchun bir necha marotaba sudlanganligiga qaramasdan, bundan o'ziga tegishli xulosa chiqarmasdan faoliyatini davom ettirgan. Tadbir yakunida huzurning yonida bo'lgan valyuta qimmatliklarini muomalaga kiritish uchun mo'ljallangan 45710 AQSh dollari, 26850 Rossiya rubli va 2 157 000 o'zbek so'mi dalili ashyo sifatida olib qo'yildi. Fuqarolar chet el valyuta qimmatliklarini ayirboshlashni faqat tijorat banklari yoki ularning valyuta shoxobchalari orqali amalga oshirishsa, bu bilan nafaqat qalbaki valyuta qimmatliklaridan saqlangan, balki shu kabi huquqbuzarliklarni ham oldini olgan bo'ladi. Ayni paytda esa yuqoridagi holat yuzasidan huquqbuzarga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Muqaddas Panjiyeva, Markaziy studiya. Valyuta furushlik, qora bozor ko'pchilikning og'zida shunday nom bilan ataladi. Bugun konvertatsiya jarayonlari erkin amalga oshadigan paytda hamon ularga ehtiyojning borligi mana yuqoridagi vaziyatda ko'rib turibsiz. Ilgari bankka so'm bersangiz dollar bermaydi-da deyishardi, endi hozir unda emas. Uning ham imkoniyati topilgan. Albatta. Navbatdagi tezkor xabarlar taqdim etilish jarayonida ham buni o'zingiz quloqingiz bilan eshitasiz. Ayol eriga pul topib kelmayapsiz degan va bu uchun er ayolni xotinini pichoqlagan. Tezkor xabarlarni hamkasbimiz Jasur Rahmon bizga yetkazmoqchi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Markaziy studiya. Sirdaryo viloyati Shirin shahrida erkak turmush o'rtog'ini pichoqlab o'ldirdi. Bu haqda Bosh prokuratura matbuot xizmati xabar bergan. Shirin shahrida yashovchi 1958-yilda tug'ilgan fuqaro va uning shariy nikohida bo'lgan 1971-yilda tug'ilgan ayol o'rtasida og'zaki janjal kelib chiqqan. Ayol erkakka pul topib kelmayapsan degan gapi uchun oshxona pichog'i bilan tanasining turli joylariga 5 marotaba urib, uni qasddan o'ldirgan. Ertasiga esa Shirin shahar ichki ishlar boshqarmasiga o'z aybiga iqrorligi to'g'risidagi ariza bilan murojaat qiladi. Mazkur holat yuzasidan Shirin shahar prokuraturasi tomonidan ushbu fuqaroga nisbatan Jinoyat kodeksining 97-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Navoiyda qo'rqitish yo'li bilan ta'magirlik qilgan ayol ushlandi. Zarafshon shahar ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida 1987-yilda tug'ilgan Zarafshon shahrida yashovchi fuqaro g'arazli niyatlarini ko'zlab 1981-yilda tug'ilgan fuqaroni cho'milayotgan holatda video tasvirga tushiradi. Olingan video tasvirini uning ish joyi hamda mahallasiga olib borib ko'rsatish va tarqatish yo'li bilan qo'rqitib, undan 3 million so'm pul mablag'larini talab qiladi. 1 million 900 ming so'm pullarni olayotgan vaqtida esa ichki ishlar boshqarmasi jinoyat qidiruv bo'limi tezkor xodimlari tomonidan xolislar ishtirokida ashyoviy dalillar bilan ushlangan. Hozirda holat yuzasidan jinoyat ish qo'zg'atilib, tergov harakatlari davom etmoqda. Farg'onada avtomobil o'g'rilari qo'lga olindi. Qo'qon shahrining Turkiston ko'chasida Matiz rusumli avtomashinaga 3 nafar noma'lum shaxs yo'lovchi sifatida chiqishadi. Keyin esa ular haydovchining bo'yin qismiga pichoq tirab, qo'rqitib, avtoulovni olib qochishgan. O'g'rilar olib qochilgan avtomashinani Qo'qon aeroport yo'lining O'zbekiston tumani Hayotobod qishlog'idan o'tgan qismida yo'l chetiga qoldirib, hodisa joyidan yashirinishadi. Ammo tezkor tadbirlar natijasida o'g'rilar qo'lga olingan. Ularga nisbatan Qo'qon shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Toshkent shahri Sergeli bekatining 3-chi yo'lida turgan vagon ostida selfiga tushish maqsadida chiqqanida yuqori kuchlanishli tok urgan uni. Ma'lum qilinishicha bolani vagon ostida kuchlanishi 27 ming volt bo'lgan simdagi tok urgan. Tanasining 93% kuygan. 3-darajali bosh miya yopiq jarohatini olgan. Biz ham
bazı bir holatlarda ojiz qolamiz. Chunki tananing 93% kuygan bo'lsa vaziyat jiddiy degani. Lekin 18 yoshli Sergey bu holatga tushaman deb o'ylamagan. Uning dardi selfi edi. Yigitcha surat uchun temir yo'l hududini tanladi. Mana bu Sergeli tumanida yangi qurilgan most tarafdan piyoda yurib kelib, 3-yo'lda turgan vagonlarni ustiga chiqib, selfi qilmoqchi bo'lgan vaqtida 27 000 volt urib, yerga ag'anib tushgan. Temir yo'l ustidan o'tgan elektr simlari 1 metr oraliq masofada magnit maydon hosil qiladi. Ya'ni simga yaqinlashmadim-ku, orada hali masofa bor edi-ku deyishga ulgurmaysiz. Sergeydan ham selfi estalik qolmadi. U soniyalar ichida shu ahvolga kelgan. Bemor 16-chisidan 17-25 da tez yordam mashinasida bizni shifoxonamizga olib kelindi. O'ta og'ir ahvolda, katatravma, bosh miya yopiq jarohati, is gazdan zaharlanish tashxisi bilan bizga reanimatsiya bo'limiga kelgan zahot gospitalizatsiya qilindi. Qulquch jarohatining maydoni juda ham katta bo'lib, sferkritik jarohat deyiladi. Juda ham o'ta og'ir holat hisoblanadi. O'shaning uchun biz jonlantirish bo'limida ushlab turibmiz. Bemor ahvoli juda ham o'ta og'ir holatdagi qolyapti hozir. Sergey haqida mehribonlik uyi tarbiyalanuvchisi u degan ma'lumotlar ijtimoiy tarmoqlarda keltirilgandi. Aslida esa o'tgan yilning 7-noyabr sanasida Sergey buvisining qaramog'iga allaqachon olingan bo'lgan. Yigitchaning onasi vafot etgan. Otasi haqida ma'lumot yo'q. Это сын моей дочери. 15-го числа мне позвонили и сообщили по телефону, что перелом руки и ноги, сотрясение мозга. Я узнала, что у него ожоги глубокие, как выразились. Поэтому прошу вас, берегите своих детей, внушайте, не пускайте на железную дорогу. O'tgan yili 3 nafar voyaga yetmagan bola aynan temir yo'l hududlarida to'q urush holatidan vafot etgan. 2021 yilda esa bunday holatlar yo'q. Lekin spirtli ichimlik ichib harakatlanganlarning 5 tasi, ruhiy kasallarning 2 nafari ham vafot etgan. Shunday manzirlardagi boshqa holatlarga kelsak, quloqchinda musiqani balandlatib temir yo'laklar orasida yurganlar ham oramizda kam emas. Tashlanayotgan yo'lning qayoqqa olib borishini bila turib shu ishni qiladiganlar oramizda yo'q emas. Lekin natijasining yaxshi bo'lishini taxmin qilganlar har doim o'z maqsadlari yo'lidan ortga qaytmaydi. Ana shunday hamyurtlarimizdan biri namanganlik. Albatta, uning monografiyasi Amazonda sotilyapti. 9 tilda. Hozir hamkasbimiz Temur Malik Vohidov gapiradi bu haqda. Nodirbek Qodirov Namangan Davlat Universitetida talabalarga ijtimoiy fanlardan dars beradi. Lavhamiz qahramoni 2013 yildan buyon olib borayotgan ilmiy tadqiqoti natijalaridan tashkil topgan monografiya bugun Amazon.com internet do'konida sotilmoqda. Amazonda sotilayotgan yoshlar axborot madaniyatini shakllantirishning o'ziga xususiyatlari mavzusidagi monografiya Latviyaning Riga shahridagi noshirlik kompaniyasi bilan monografiyani nashr etish bo'yicha hamkorlik qilgandik. Bizning kitobimiz Latviyada nashr etilgandan keyin 9 tilda bevosita Amazon kompaniyasi kitobimizni o'zini o'sha savdo do'konlari orqali elektron tarzda sotish bo'yicha shartnoma imzolashgan. Hozirda kitobni nashr etilgan holatini o'zim ham ko'rganim yo'q. Biz ham buyurtma berganmiz. Xudo xolasa kitob qo'limizga yetib kelgandan keyin bevosita o'sha chiqqan nusxasini ko'rish imkoniyatimiz o'zimizda ham bo'ladi. Sotilayotgan har bir kitobdan o'zi oladigan ulushni miqdorini aytishni istamagan Nodirbek yaqin kunlarda doktorlik dissertatsiyasini himoya qiladi. Rus tilida nashr etilgan narxini $30 deb oladigan bo'lsak, ingliz tilidagi narxi $43 hozirda o'sha sizga qanchadan tegadi? Buni narxini sir bo'la qolsin. Asosiysi u izlanishdan to'xtash niyatida emas. Temur Malik Vohidov, Nozimjon Hojiyev, Namangan.